hoji onalarimiz, hoji bobolarimiz bilan birgalikda hozir dengizga kelib mana Qizil dengizda sohilida mana ularni ko'rib, Allohning qudratlarini zikr qilib inshaalloh mana tasbihlar, takbirlar, istig'forlarda o'qiribmiz. Allohim kelmaganlarni ham chaqirsin, yo'lini bersin. Amin, amin. Amin. Salomat aylar. Ya, ozonalar. Barakalloh ana, ozona. Mana, qaranglar. Oxiri yo'q mana. Ko'rinmaydi ana dengizlarda. Duo qilinglar, istig'for etinglar. Mana Alloh taolo bandalarimni mana dengizi ko'pigicha bo'lsa ham gunohlarimni afv etaman degan inshaalloh. Ana shunday gunohlarimizni mag'firat etib, poklangan holatda borishligimizni barchamizga nasib qilsin. Ana hoji bobolarimiz, otalarimiz. Salomat aylar, duoda eslab turinglar.